Assalomu alaykum, muhtaram prezident. Assalomu alaykum, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati Tanzila Narbayevna. Man Akram Xurshidjon Hayotjon o'g'li, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi huzuridagi Yoshlar parlamentiga Qo'qon shahar a'zoligi uchun O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi nomidan o'z nomzodimni ilgari surdim. 6 avgust 2020 yil kuni Qo'qon shahrida 2-chi saralas bosqichida eng yuqori ball bilan g'oliblikni qo'lga kiritdim. G'olibligimni isbotlovchi 6 avgust 2020 yil kuni 2-chi sonli bayonnoma, qolaversa 10 avgust 2020 yil kuni Qo'qon shahridagi 4 siyosiy partiya. Bular O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi, O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik Partiyasi, O'zbekiston Milliy Tiklanish Partiyasi, O'zbekiston Ekologiya Partiyasi va Qo'qon Yoshlar Ittifoqi raisi tomonidan shaxsiy imzo va muhr bilan tasdiqlangan bildirgi ham mavjud. Qolaversa Tohir Bog'dod telekanali orqali ushbu saralash bosqichi video tasmalarga yozib qolingan. Xo'sh, muammo nimada deysizmi? Muammo shundaki, g'olib bo'lishimga qaramasdan, qonuniy hujjatlarda g'olibligim belgilanganiga qaramasdan, Farg'ona viloyati yoshlar ittifoqini 2-chi sonli bayonnomani noqonuniy tarzda o'zgartirish kiritib, umuman saralas bosqichida ro'yxatda bo'lmagan bir nomzodni Qo'qon shahri deputati etib Markaziy kengashga taqdim qilgani. Hozirda ushbu muammo bo'yicha respublikamizning tegishli idoralariga, prokuraturaga, Milliy xavfsizlik, davlat xavfsizlik xizmatiga, prezident qabulxonasiga va O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatiga virtual qabulxonalariga murojaat qildim. O'ylaymanki, mening murojaatim hozirda o'rganib chiqilmoqda. Aynan sizning tashabbusingiz bilan janob prezident, bugungi kunda mamlakatimizda shu darajada islohotlar amalga oshirilmoqdaki, ayniqsa yoshlar masalasida, yoshlar siyosatida bu yil chinakamiga tub o'zgarish bo'ldi. Yoshlar ishlari agentligining tashkil etilishi, yoshlar parlamentining tashkil etilishi, bu biz yoshlarga bo'lgan katta ishonch va berilgan juda katta imkoniyat deb bilaman. Qolaversa 12-13 avgust kunlari Samarqand shahrida butun jahon inson huquqlari forumi o'tkazilishi va aynan ushbu forumda yoshlar butun jahon yoshlar huquqlari deklaratsiyasi qabul qilinishi bu biz yoshlarni nafaqat Qo'qon ahli, balki Toshkent butun respublikamiz, qolaversa qo'shni mamlakatlarda ham bugungi kunda O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlar nechog'li samarali ekanligini isbotlaydi. Muhtaram prezident Tanzila Narbayevna xonim, sizlarga video murojaatim orqali shuni iltimos qilmoqchimanki, muqaddas qonunlarimizda belgilangan tartibda ushbu ishga qonuniy chora ko'rilishini va adolat qayta tiklanishini iltimos qilaman.